Assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar. Bugun ma'lumki 5 yoshgacha bo'lgan bolalarda taxminan 20% da tungi enuroz deymiz, ya'ni kechasi sip qo'yish holatlari kuzatiladi. Bu raqamlar 10 yoshgacha bo'lgan bolalar orasida, ya'ni 5-10 yoshlar orasida 10-15% gacha teng. Va 10 yoshdan oshgan o'smir yoshdagi bolalar orasida taxminan bir 3% da shu tungi enuroz, ya'ni tungi vaqtlarda uyqu ichida sip qo'yish holatlari kuzatiladi. Bu 3 ta degani har 100 ta boladan 3 tasi degani. Va eng yomoni o'sha shved olimlari o'tkazgan, psixologlar o'tkazgan so'rovnomalarda bu narsani, ya'ni uxlab yotganda sip qo'yishda o'sha bolalar, sip qo'yadigan bolalar o'zini ruhiyatiga ta'sir qiluvchi eng yomon 3-holat deb baholagan. Ya'ni ota-onasini ajrashishi, ota-onasini bittasi yoki ikkalasini vafot etishidan keyin o'zini ruhiyatiga ta'sir qiluvchi 3-o'rinda turuvchi holat deb aynan shu tungi vaqtda sip qo'yishini baholagan. Bundan ko'rinib turibdiki, o'sha yoshda, ya'ni bola aqlini tanib, o'smir yoshga yetgandan keyin o'sha yoshda bu narsa bolaning ruhiyatiga, psixikasiga juda yomon ta'sir qiladi. Va bu kasallik yanada kuchayishiga sabab bo'ladi. Hozir bu videoda shu kasallik haqida, bu nimalardan kelib chiqadi, nimalar qilishimiz mumkin, shular haqida gaplashib o'tamiz. Demak, boshladik. Hozir aytib o'tganimdek, yuqorida aytganimdek, kasallik juda ko'p uchraydi. 5 yoshgacha bo'lgan bolalar orasida 20% gacha uchraydi dedik, ya'ni bu har 5 ta bolaning bittasi degani. Endi nima uchun bu yoshda ko'p uchraydi? Buni sababi nerv tizimini hali o'zini rivojlanish cho'qqisiga yetmaganligi bilan bog'liq. Va ko'pchilik mutaxassislar, juda ko'pchilik mutaxassislar buni 5 yoshgacha bo'lgan bolalarda uxlagan paytda sip qo'yishini, tungi enuroz deymiz, kunduzgi enuroz deymiz. Tungi enurozda kechasi uxlaganda sip qo'yadi. Kunduzgi enurozda kunduz uxlaganda ham sip qo'yishi mumkin. Bu narsalarda 5 yoshgacha bo'lgan bolalarda norma deb sanaydi. Faqatgina ayrim mutaxassislar kasallik deb sanaydi. Shuning uchun ham 20% gacha uchraydi bu kasallik deb yuritiladi. Lekin nerv tizimi o'zini rivojlanish cho'qqisiga yetmaganligi uchun 5 yoshgachani aksariyat mutaxassislar, juda ko'pchilik mutaxassislar bu norma deb sanaladi. Buni kasallik deb qaramaydi. Sababi siyishga chaqiriq masalan qanday paydo bo'ladi? Sidiq qopi to'lgandan keyin sidiq qopini devordagi retseptorlardan bosh miyaga signal boradi. Sidiq qopi to'ldi degan signal boradi va bosh miyadan buni bo'shatishga signal qaytib kelishi kerak. O'sha tualetga yetib borgan bo'lsa, tualetga borgandan keyin siyish maqsadida borganda ochilish to'g'risida signal keladi, ya'ni ushlab turgan sfinkterda ochilish to'g'risida yoki tualetda bo'lmagan paytda yotganda buni mahkam ushlab turish to'g'risida signal kelishi kerak. Bu soniyalarda davom etadigan narsa, ya'ni doimiy bosh miya bilan bog'liq bo'ladi va bu bolalarda, kichkina bolalarda mana shu tizimda buzilishlar bo'lib turadi. Endi masalan kichkina bolani chaqaloqcha 1 yoshar bola bo'ladigan bo'lsa yoki 5-6 oylik bola bo'lsa, istalgan paytda sip qo'yadigan bo'lsa ham buni kasallik deb qaralmaydi-ku. Bu ham xuddi shunaqa narsa. 5 yoshgacha buni nerv tizimi juda yaxshi rivojlangan deb ayta olmaymiz. Shuning uchun ham bu paytgacha bu kasallik deb hisoblanmaydi. Endi bundan keyin davom etadigan bo'lsa, 5 yoshdan keyin davom etadigan bo'lsa, unda bu kasallik deb qaraladi. Bunga nimalar sabab bo'lishi mumkin? Eng ko'p sabablardan biri bu bolani ruhiy holati. Ya'ni ruhiy holati deganimizda oilada tinchlik bo'lmasligi, qandaydir stresslar bo'lishi hamda bolani o'zini juda giperaktivligi, ya'ni bola juda giperaktiv bo'ladigan bo'lsa, juda harakatchan bo'ladigan bo'lsa, o'z-o'zidan tabiiyki uxlaganda qattiq uxlaydi va uncha narsa nazoratdan chiqib ketib qoladi. Natijada o'sha sidiq qopini sfinkterda qo'yib yuborganini sezmay qolishi mumkin. Yoki ruhiy holat dedik, oila notinch bo'ladigan bo'lsa, doim aytib kelaman, stress bo'ladigan bo'lsa, ayollarda ham, yosh katta ayollarda ham stress bo'layotgan bo'lsa, homilador bo'lganda miya birinchi o'rinda o'sha stress bilan band bo'lib qoladi. Natijada o'zi boshqarish kerak bo'lgan pastdagi tizimlarni, tuzilmalarni boshqara olmaydi va bunaqa buzilishlar kelib chiqaveradi.
o'sha stress natijasida ayollarda hayz buzilishlari, stress natijasida homilani o'smay qolishi yoki tushib qolishi va xuddi shunaqa enorezlar ham. Siydikni tutolmaslik ham stress natijasida ko'p rivojlanadi. Yana bunga olib keluvchi ko'p sabablardan biri bu siydik yo'llarini yallig'lanish kasalliklari. Uretritlar, sistitlar, pielonefritlar bular olib keladi. Yana bir ko'p olib keladigan sabablardan biri bu bolalarda ko'p uchraydigan gijjalar. Gijjalar ham nerv tizimiga ta'sir qiladi. Nerv tizimiga ta'sir qilishi oqibatida haligi bog'ni buzadi. Buning natijasida bolada siydikni tutish bilan bog'liq bo'lgan miyaga bog'liq jarayonlar buzilishi mumkin. Yana sabablardan biri bu nuqsonlar. Jinsiy a'zolarda siydik yo'llarining nuqsonlari. Yana sabablardan biri bu jarohatlar. Orqa miyaning jarohatlari, bosh miyaning jarohatlari hamda umurtqa pog'onasi bilan bog'liq bo'lgan qandaydir nuqsonlar. Ya'ni umurtqa pog'onasida nuqson bo'lgandan keyin orqa miya umurtqa pog'onasining ichidan o'tgan, bu o'sha joyda ham uzilish bo'lishiga olib keladi. Ya'ni orqa miyada ham uzilish bo'lishiga olib keladi, natijada bunaqa muammolar kelib chiqadi. Endokrin kasalliklar sabab bo'ladi, gipotireoz deymiz, gipertireoz deymiz, qandli diabet deymiz. Bu kasalliklar ham olib keladi. Endi o'ylashingiz mumkin, qandli diabet bolada nima qiladi deb, birinchi tip qandli diabet bo'lishi mumkin bolada. Bu ham o'sha enorezga, ya'ni siydikni tutolmaslikka olib keladi. Va yuqorida aytib o'tdim, enorez bu bolaning ruhiyati uchun eng og'ir bo'lgan holatlardan biri, eng haligi top 3 talikka kiruvchi holatlardan biri. Shuning uchun ham bu bolalarni bu stressdan qutqarish kerak. Sababi mana enorez holati bolada juda ko'p stressni keltirib chiqaradi deyapmiz va ikkinchi tarafi stress enorezni keltirib chiqaradi deyapmiz. Ya'ni bu bolani davolamaydigan bo'lsak, enorez davom etadigan bo'lsa, bu holat yana ham chuqurlashib ketaveradi. Shuning uchun ham bu bolalarni davolash kerak bo'ladi. Shu 5 yoshdan o'tgandan keyin davolash kerak bo'ladi. Endi davolash nimalardan iborat bo'ladi? Davolash hozir yuqorida aytib o'tganimdek kasallik sabablari juda ko'p. O'shani asosiy sababini aniqlashdan boshlash kerak. Ya'ni nerv bilan bog'liq kasalliklar bo'lsa, nevropatolog bilan ko'rish kerak, urolog davolash kerak bo'ladi, ginekolog, pediatr ko'rish kerak bo'ladi, gijjalar bo'ladigan bo'lsa, hattoki o'sha shizofreniya, oligofreniya degan ruhiy kasalliklarimiz bor. Bularda ham bo'ladi, enorez. Ular bo'ladigan bo'lsa, psixiatr ko'rigidan o'tish kerak bo'ladi. Umuman kasallikka nima sabab bo'lyapti? Buni davolashimiz kerak. Va bolada o'sha suyuqlikni ichishni rejaga solib berishimiz kerak. Ya'ni uyquga yaqin paytlarda iloji boricha suyuqliklarni cheklash kerak bo'ladi. Qolgan paytda suyuqlikni kun davomida deyarli bir xil miqdorda ichishini nazorat qilishimiz kerak. 4-5 soat suv ichmasdan yurib turib birdaniga ko'p suyuqlik ichish kerak emas, kam-kamdan har soatda ichish kerak hamda uyquga yaqin paytda iloji boricha imkon qadar suyuqlik bermaslik kerak bolaga. Va kechki paytda, tungi paytda bolani o'ta faol bo'lishiga yo'l qo'ymaslik kerak. Ya'ni uyquga yaqin paytda o'ta faol bo'lmaslik kerak. Bolaga o'sha tinchlantiruvchi ertaklar, qandaydir tinchlantiruvchi o'yinlar o'ynatiladigan bo'lsa, bunda bolani uyqusi ham juda qattiq bo'lmaydi. Shularni o'zi mana bolani atrofidagi holatda, ruhiy holatda yaxshilanishi, oilada stressni yo'qligi, ota-ona tarafidan bolaga e'tiborni yaxshiligi va hozir aytganimdek o'sha kitob o'qish bilan bog'liq, o'yinlar bilan bog'liq, bola bilan birga o'ynab o'sha o'yinlarni qiladigan bo'lsa, shularni o'zi ham ancha yordam beradi va dori-darmonsiz ham bolani bu holatdan chiqib ketishiga olib kelishi mumkin. Va bundan tashqari budilnik qo'yish mumkin. Bolada masalan bir tomchi siydik chiqqanda uyg'otadigan maxsus moslamalar bo'ladi. O'shalardan foydalanish mumkin. Ya'ni bolada ozgina siydik chiqishi bilan bolani uyg'otib, zudlik bilan olib borib tualetga borib to'sib kelish kerak bo'ladi. Ma'lumki bu bolalar, ya'ni tungi enorezi bor bolalar siyib qo'ygandan keyin ham o'sha to'shagi, ko'rpasi ho'l bo'lsa ham uni bilmasdan yotaveradi. Shuning uchun ham ko'pincha bu bolalarda dermatoz kasalligi ham rivojlanishi mumkin. Va enorez asoratlaridan biri bu ham o'sha dermatoz deymiz, siydik ta'sir qilib turib terini o'sha qichishi bo'ladi, qizarib qoladi, shunaqa holatlar ham bo'lishi mumkin. Ya'ni bola siyib qo'yyaptimi,
buni aybga yo'yib, bolani urib bu muammoni hal qilib bo'lmaydi. Qaytanga bolaga atrofdagi ruhiy holatni yaxshilab turib yordam berish kerak bo'ladi. Va zarurat bo'ladigan bo'lsa, qandaydir organik kasallik bo'ladigan bo'lsa yoki ruhiyat bilan bog'liq kasallik bo'ladigan bo'lsa, yuqorida aytgan mutaxassislar bilan, endokrinolog bilan, urolog bilan, ginekolog, terapevt, nefrolog, psixolog, psixiatr kabi mutaxassislar bilan bog'lanib, asosiy kasallikni davolash kerak. Shunday qilib, bu bolani bu vaziyatdan olib chiqib ketish mumkin. Kasallik доброкачественный deydi, ya'ni yaxshi sifatli kasallik hisoblanadi. Deyarli 95-97% holatda tuzalib ketadi. To'liq tuzalib ketadi kasallik. U bitta ikkita natija qilolmaydigan kasalliklar bo'lishi mumkin. Bular endi haligi nuqsonlar bilan bog'liq yoki jiddiyroq kasalliklar, o'sha oligofreniya dedik, ruhiyatni chuqurroq buzilishlar bilan bog'liq holatlarigina tuzalmasligi mumkin, lekin ularni ham doimiy nazorat qilib, o'sha kechasi turib, to'sib, boshqa qilib yordam berib tursak bo'ladi. Sizda agar bolalaringizda shunaqa holat bo'ladigan bo'lsa, hozir aytganimdek uni urish kerak emas, mutaxassisga olib borish kerak, yordam berish kerak. Va bu narsalarni o'sha o'zini mutaxassis bilan maslahatlashgan holda qilish kerak. Mavzu bo'yicha qanaqa savollar bo'ladigan bo'lsa, hammasini sharhlarda qoldirsalaring bo'ladi. Vaqt topib, imkon topib javob berib o'tishga harakat qilaman. Yana nimalar qiziq bo'ladigan bo'lsa, sizlarga bu vaqtda ma'lum qilsangiz, o'sha vaqtga qarab, sharoitga qarab bitta-bitta javob berib ketaveramiz. Omon bo'ling.